Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun haftaning xulosa, bugun chorshanba bo'ldimi? Chorshanba. Chorshanba kuni bugun 22 may 2024 yil biz Namangan viloyati Namangan tumani Toshbuloq shaharchasidamiz akalar. Ilhom akamizning xonadonlariga kelganmiz, qo'y fermalariga. Bugungi syomkamizda ofis soni 76 bosh qo'chqorlar, sovuqlar bor. Shular chiroyli syomka qilib beramiz. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar va kanalimizga mehmonlar albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmalarini bosib qo'yasizlar. 4.5 5 oylik qo'chqorlar va sovuqlari bor. Qo'chqor, sovuq aralasha bo'ladi-da, ha? Nomaga? Ha, bu yerda qo'chqori. Qo'chqori bular. Bular qo'chqori. Nechta soni bular? Ularning 34 ta mana qo'chqorlar, 34 ta. Ha. Sovuqlari ham 30 32 ta. Zikta solo var. Yine arzanı var, şu 100 dolarlıklar, kızık kallar ya koyardın. Ahırda. Ahırda. 100 dolarlık variantlar yani bu arayken. Bunlar boylar ne etsen değil mi daha tarafa premierine? Bunlar ki 70, 71, 65'den tepede 65'e alışıyorsun. Kazanı bonus. 65'den 71 geçe. Ha. Ha? Ha. Herkese boylarını ölçerse küçük nesi ben açtım. Küçük nesi 60, 65 cm'den 70 cm geçe boyayan kozu koçkarlar. İki tane kiçkinesi bak, fakat hemen standarttı. Ne olası? Yebişçi joyu da garantiye veririz. Haa, garantiyesi var, yebişçiler zor. Garantiye verirler ha. Kaçıdan diz narkını bulursun ama gel? Bunlar narkını yengil kayıtağımız. Hani, koruyun da yaşı, ola neyim? Ha, ola da yaşı, ola uzunluğu yine gel. Ne olası, kozlar. Uzun narsalar, yani suya girer. Ayak kolları uzun. Ayağı keltelenmez gelir. Ustamaga qancha deysiz ularni narxini? Hayotbek uni katta narx aytish kerak yo'q. Bir joyga bo'lsa 17 dan. 1700 dan. 1700 dan. Kami bor. Endi xayri bor, qilib beramiz. Xayri bor, ha? Telefon qilsin, qilib beramiz. 1700 ming so'mdan akalar kami bor. Lozim narxni yaqin qilib aytishdagilar. 19 kami bor deb 17 ga tushirish kerak yo'q. Kerak yo'q. 17 dan akalar ozgina xayri bor. 10 ta 15 ta olsangiz ham akalar kelishgan holda ozgina farq qiladi. 150 ming farq qilsa kerak-a, Ilhom aka? Ha? Endi buni ichida hozir ko'pi o'sha 18 sotayotgan qo'ylardan nima bo'ladi? Ular 19 18 ham sotiladi. Ha, shunaqa. 2 million mashallohlarni ham, ularni ham 2 million oladi, o'zini sotaman desang. Endi biz o'ttimiz bizniki. Ha. Qo'yig'i suyug'iga 17 dan o'tib berasiz. O'tib beraman. Ha? Bir joyga. E'tibor, bir joyga bo'lsa, o'rtasidan bo'lib olsa ham beraverasiz, tanlamasdan, ha? Ha, o'rtasidan shunday bo'lib olsa ham beraverasiz. O'rtasidan bo'lib olsa ham beraverasiz, agar sog'lom qo'ylar ekan. Hadiga. Telefon qilsin, video qilib tashlaymiz. Ha. Yo'qsa olishadi. Ha. Endi yo'qmasdan iloji yo'qdi bu qo'zlar. Bo'ylarni o'lchab beraverasizmi? Mabodo o'lchab bering desa. O'lchab bering desa, o'lchab berib video qilib tashlab beraman. Ha, o'lchab beradi, agar o'sha o'lchangan videodagi qo'zlar boradi, borganda o'lchab olaverasiz. Metrizga. O'sha qo'ylar o'lchangan qo'ylar chiqmasa qaytarib olaverasiz. Sizni haqqingiz qaytarib olish. Xullas akalar 17 dan kam bor, telefon qilib olsa, keyingi partiyalarga ko'ramiz. Iltimos guruhlarga qo'yamoqchi bo'lgan akalarimizga mahallada va hammada guruhlar bor. Iltimos qilamiz. Biz ashaddiy muxlislarimizdan bitta bo'lsa ham muxlisimiz bor va. Shu guruhga tashab qo'yinglar iltimos. Keyingilar birodarlar. Bular sovuqmi bular? Sovuq, sovuq. Hammasi? Hammasi sovuq. Mashallah. Hammasi dumbas ko'tarilgan, o'ta go'zal. Sovuqlar zo'r ekan jonivorlar. Nechta dedingiz buni? Bularning soni 34 ta. 34 ta olasi ham bor, qashqalari ham ko'p ekan, akalar. Mana shu olani qo'chqori ham ko'rdingizmi, qo'chqori? Zot olish kerak. Sovuqlar dumbalar. Sovuqlar kashdan hammasi. Akalar sovuqlar zo'r ekan, tavsiya qilaman. Qo'y qo'yib olaman deganlarga, mana xudo xolasa tarbiyasini berib, yaxshilab qarasangiz juda katta sovuqlar bo'lar. Suyagi uzun qo'ylar ekan, akalar. Sovuq qo'yib olaman deganlarga mana tavsiya qilinadi. Millaga 100 tadan oshib ketadi qo'yingiz bir yilda. Nima aka, bular qancha qilib berasiz aka bularni? Yengil qilib berasizmi, xudo xolasa? Agar bir joyga olsa, bir yengil qilib beraman aka. Zotga bir 2 yil guvoh boqib yurishar. Mana shu bolalardan olganini eslab. Bularni 16 dan bir joyga bo'lsa beraman. 1 million 600 dan, ha? 1 million 600 ming so'mdan akalar, qo'zlar qiling. Mana dumbas uni yo'q. Dumbas. Bali osilgan yo'q-da. Uni yo'q ekan. Aksariyat akalar qo'zlar nima deydi? Andozani sovuqdan oladi-da, sovuqqa qarab bola beriladi. Endi qo'chqorga muhim asosan sovuq beradi bolani.
16 dan o'tib berasizmi? Bir joyga olsa Ilhom aka. Xayrini qilib beraman. Ha? Xayrini qilib beraman men. Xayri bor. Telefon qilasizmi, ha? Yebichlar zo'r, ha, xudo xolasa. Shu dahshat, ataka. Ataka qoradi. Nuqson yo'q ekan, akalar. Tanlab olishga qancha qilib beradi tektosa? Bu tektosa endi holatiga qarab. Olani masalan. Olani 17 ga beraman. 17 ga beramiz, ha? 17 ga beriladi. Kichinasidan menga jo'natib olsa qancha narsadan chiqarib beradi? 2-3 ta. 2-3 ta kichik. Endi bunday qarangda, bu kichkinasi yo'q-da, standart. Endi mana bitta 2-3 ta sal arzonroq qilib bering. Beraman, beraman. Telefon qilsan, yo'lida qilib beraman. Hamma o'zi olgan odam xursand bo'ladi. Xudo xolasa, aytilganga totilmaydi, ha, bu, ha? Ha, ha. Tushib beriladi. Tushib beriladi. Lekin akalar sog'liqlarni haqiqatan tavsiya qilaman. Yaxshi sog'liqlar ekan. Sifati bilinib turibdi o'zi. Qo'yib qo'yaman deganlar. Kuzgacha xudo xolasa qochib qoladi agar kuzgacha qochilsa kuzda qochilsa bo'ladi xullas. Lek qarasang o'zi tayi qizarib, hali yaltirab turibdi-da. Bu bitta junni yetkizib olsa o'zi yaltiroq bo'ladi agar. Haqiqiy sim junni deydi. 40 ga deb qo'yadimi, bu narsa deyshadi. O'zi boringlar shuni kommentariyaga. Haqiqiy kashtalar ekan. Tavsiya qilinadi, addushi akalarga tavsiya qilinadi. Savollar zo'r ekan. Birodarlar mana 10 ta, 3 ta sog'liq, 7 ta qo'chqorchasi bor ekan. Mana shular bo'lishini aytaman deyishgan, mana shular 100 dollardan berishar ekan mana. 100 dollardan, akalar, bo'yi 70 ham bor ekan, 70 ham bor. Ichida bu 70 sant. Bonus kabi. Bonus arzon qolishda ekan. Kimgadir nasib qiladi. Xudo xolasa. Bir kishini qo'yib mana. 7 ta qo'chqor, 3 ta sog'liqcha. 3 ta sog'liqcha. 3 ta sog'liqchani 7 ta qo'chqor adena olmasa beraverasiz 100 dollardan ketadi. Ha, farqi yo'q, farqi yo'q. 2 ta olmasa 100 dollardan jo'nataverasiz. Jo'nataveraman. Ha? 100 dollardan akalar mana 10 ta. Xudo xolasa kuziga borib 3 tasidan chiqadi akalar, ishonaring. 3 tasidan puli chiqib ketadi inshaalloh. Ha, xudo xolasa. 100 dollardan bo'lish ekan. Sog'ligiga garantiya beriladi. 10 tasini qayerga yetkazib beradi bir kishi? Samarqandgacha borib beraverasiz? Yo'q, vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. O'zi arzon qo'yib yubording. O'zi ha, arzon bo'lsa. Vodiy bo'ylab akalar, mana vodiyga Toshkentga bayram qo'shilib sotilib qoladi, qo'shilib jo'natib yuborishingiz mumkin. Jo'natib yuborish mumkin. Ha, ha. Telefonlar. Bar, baring Toshkentgacha qilaylik. Ha, Toshkentgacha. Toshkentgacha. Akalar 100 dollardan lekin arziydi mana shu qo'ylar. Xudo xolasa, oyga odam baraka topadi. 10 tasini olib qo'yvoring 1000 dollarga. 3 tasidan, 4 tasidan chiqib ketsin mana. Chiqib ketadi, chiqib ketadi. 6 tasi yonga qoladi, aniq. Go'sh oshadi bundan bag'ri. Bular kattaradi. Nomerni bering ustamga, Rustam aka, Ilhom aka. 94-lik. 275. 275. 97. 97. Bitta olasizmi yana bitta? Yo'q, 97-lik. 97-lik. 177. 41, 47 akalar. Telefon qilib olasizlar, bozor olamdan deysizlar. Ilhom aka yo'lda qilib berishadi, xudo xolasa. Sog' bo'ylar hammani ishlariga, chorvalarga Alloh baraka bersin. Ko'rishguncha.